Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Jizzax Davlat pedagogika universitetining o'qituvchilari hamda talabalari. Biz bugun media markaz jamoasi Chirchiq Davlat pedagogika universitetiga keldik va bu yerda rektorlik lavozimida ishlayotgan Muhammedov G'ofurjon Isroilovich bilan suhbat olib bormoqchimiz. Ma'lumki, 1997-2005-yillarda G'ofurjon Isroilovich aynan Jizzax Davlat pedagogika institutida rektorlik lavozimida ishlaganlar va institutni rivojlantirish uchun o'ziga xos boshqaruv uslubida ish olib borganlar. Eslatib o'tamiz, G'ofurjon Muhammedov kimyo fanlari doktori, professor hisoblanadilar va O'zbekiston Respublikasi fan arbobi unvoniga sazovor bo'lganlar. Demak, suhbat davomida aynan universitetimiz tarixiga oid bo'lgan qimmatli ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. G'ofurjon Isroilovich. Assalomu alaykum. Assalom. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Biz Fidoylar loyihasi orqali Jizzax Davlat pedagogika universitetiga oid bo'lgan qimmatli tarixiy ma'lumotlarni izlab, umuman universitet tarixida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan fidoy pedagoglar bilan suhbatlar olib boryapmiz va bugun shuning uchun ham sizning qoshingizga keldik va maroqli suhbat orqali sizdek jonli ensiklopediyadan Jizzax Davlat pedagogika universitetiga oid bo'lgan qimmatli ma'lumotlarni olish istagidamiz. Biz sizning mehnat faoliyatingizni o'rganish davomida bitta narsaga ahamiyat qaratdikki, siz faoliyatingizni aynan ko'plab oliy ta'lim muassasalarida rektorlik lavozimida davom ettirgansiz. Shular ichida Jizzax Davlat pedagogika universiteti ham bor. Mana shu ta'lim muassasalari ichida Jizzax Davlat pedagogika universiteti sizning hayotingizda qanday o'ringa ega? Albatta, Jizzax Davlat pedagogika universiteti biz ishlagan davrda 1997-yili Jizzax Davlat pedagogika instituti edi. Ana shu davrda mani birinchi rektorlik faoliyatim shu Jizzax Davlat pedagogika institutidan boshlangan. 1997-yilman 2005-yillar oralig'ida. Bu davrda albatta o'sha 97-yil, 2000-yillar atrofida Jizzax pedagogika institutida qoloq desak, to'g'ri gap termin to'g'ri bo'lmas, lekin ancha cho'kib qolgan holat bo'lgandi. Cho'kib qolgan holat bo'lishiga sabab birinchi pedagog kadrlarning salohiyati pasayib ketgan. Institutda ilmiy, metodik o'quv ishlari ancha cho'kib qolgan edi. Yana bir eng asosiysi shunaqa bo'lishiga yaratilgan bir muhit bo'lgan. Ana shu davrda 97-yilda borganda Jizzax Davlat pedagogika instituti xuddi ko'chaga qo'shilib ketgandek, chegara bo'lmagan, xuddi o'rtada bir joylashib qolgan institutda. Lekin ishlayotgan professor o'qituvchilari hammasi o'z o'rnida fidoya, o'z o'rnida ishlashi, o'quv metodik ishlarni bajarishga ishtiyoqi, pedagogika sohasida faoliyat yuritishga ishtiyoqi bo'lgan. Qandaydir shunday obyektiv, subyektiv sabablar bilan sharoit yaratilmay qolgan. Ana shu 97-yildan boshlab hokimiyatda xodimlar bilan hokim yordamida 97-yilda hokim yordamida buni juda qattiq manga topshiriq berilgandan keyin shuni tiklash, to'g'rilash va institutni eng yuqori darajalarga olib chiqish darajasiga mas'ul qo'yilgan. Hokim yordamligida, hokimiyat yordamligida, respublika hukumati yordamida bu ishlarni to'g'rilaganda juda qisqa davrda, 2-3 yil ichida Jizzax Davlat pedagogika instituti oyoqqa turdi. Oyoqqa turganda ham shunday turdiki, ko'p ishlarni ham birgalikda hashar yo'limini professor o'qituvchilar, talabalar yordamida qilgan bo'lsak, qolgan ishlarni
hokimlik yordamligida ularni amalga oshirdik. Birinchi qilingan ish Jizzax davlat pedagogika instituti joylashgan joyi shahar markazida hokimiyatga qarshi bo'lgan bilan butun territoriyada ma'lum bu gapiradigan darajada bo'lmasa ham, lekin suv yo'q. Cho'l qaqrab yotgan joyda. Birinchi qilgan ishimiz suv skvajina yerosti suvlardan foydalanish darajasini ko'rdik. Keyin asosiy gaz trassasiga truba bilan bog'lanib, isitish tizimasini to'g'irlashga harakat qildik. Va eng asosiysi mana shu davrda pedagogika institutini parta stullargacha sinib yoki yaroqsiz holga kelgandi. Mana shularni asta-sekin to'g'irlashni boshlaganda o'quv qurollari, o'quvchi joylarini yaratishi shu yerda kasb ta'limi fakulteti bor. Shu kasb ta'limi fakulteti yordamida shularni talaba, o'qituvchi, professor, o'qituvchilar yordamida o'sha yerdagi ustaxonada o'zimiz o'quvchi joylarini, stol-stullarni tikladik. Albatta, bu hamma ishlarni bajarilishi, yerosti suvlardan foydalanish, hududni tartibga keltirish va o'quv yurtiga mos tartibga keltirish ana o'sha yerdagi talabalar, professor, o'qituvchilar va hokimlik yordamida hamma shu ta'limda ishtirok etayotgan birlamchi, bo'g'in yoki ishtirokchilarni birgalikdagi ishi bo'ldi. Ana undan keyin albatta ikkinchi bosqichda professor, o'qituvchilar va talabalar o'rtasidagi munosabatni tiklash va professor o'qituvchilarni yetarli darajada talabga javob beradigan darajadagi ma'ruza o'qish va dars jarayonini to'g'irlash. Ana o'sha yerlarda 3 smena bo'lmasa 2 smenadan ko'proq, 2.5 smenada o'quv jarayoni bo'lsa, bular endi 1 smenaga o'tdi. Bor ishlatilmagan, ishlatilmayotgan o'quv joylari bormi, binolar bormi, hammasini ta'mirlab mana bu 1 smenaga o'tdi. 1 smenada endi o'quv jarayonini tashkil qilish va ularni nazorat qilish va ham talabalardan suhbatlashish, ham professor o'qituvchilar ishlash uchun vaqt ajratildi, vaqt topildi. Magistratura bo'limini ochdik. Undan keyin Toshkentdagi aspirantura ilmiy salohiyati yuqori oliy o'quv yurtlariga Jizzax davlat pedagogika instituti xodimlarini aspirantura, doktoranturaga jo'nata boshladik. Yana to'xtatdiklar. Mana shular qatorida mana hozirgi ishlayotgan rektorni ham mana shular qatorida birinchi qaldirg'ochlar sifatida Toshkentga aspiranturaga jo'natgan edik. Ana undan keyin ilmiy darajalar sonini oshirishga, ana o'sha vaqtda 42% ilmiy darajaga 42%ga chiqdik. Agar yanglishmasam 2002-2003 yillarda attestatsiya bo'lganda respublikadagi 5 pedagogika instituti ichida birinchi bo'lib bitta Jizzax davlat pedagogika instituti attestatsiya akkreditatsiyadan o'tdi. Ana undan keyin mana shu inersiya o'zini olgan tezligini sekinlashtirmadi. Hozirgi Jizzax davlat pedagogika universiteti bilan Jizzax davlat pedagogika institutini agar solishtiradigan bo'lsak, ana endi u universitet darajasiga loyiq darajasiga yetib bordi. O'quv korpuslarining ahvoli, ularni ta'mirdan chiqarilganligi mana endi u zamon talabiga javob berdi. Albatta, bu ishlarning hammasi respublika hukumati, respublika rahbari, prezidenti rahbarligida shu darajaga yetib bordi. Bu yerda ishlayotgan professor o'qituvchilarning ilmiy salohiyati oshdi. Fan doktorlarining soni oshdi. Mana bizni ham bu yerda ikkita ilmiy kengashimiz bor. Shu ilmiy kengash a'zolarining ichida Jizzax davlat pedagogika institutining xodimlari bor. Maxsus ilmiy kengash, ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengash a'zolari bo'lib hisoblanadilar. Mana biz Chirchiqda davlat pedagogika universiteti 2017 yilda tashkil topgan bo'lsa, ana o'sha davrdan beri biz birgalikda professor o'qituvchilarimiz tajriba almashib, birgalikda ilmiy ishlarda faol qatnashib kelyaptilar.
Gavurjan Israilovich, siz hozir universitet tarixini gapirib berganda moddiy texnik baza bilan ilmiy salohiyatga alohida urg'u berdingiz. Biz xodimlardan siz haqingizda fikr mulohazalar so'raganimizda ular juda ham sinchkov odam edi. Institut statusini oshirishga juda ham qattiq harakat qilgandilar. Hattoki begona insonlar ruxsatsiz hech qachon kirishga botina olmasdilar degan fikrlarni aytishdi-da siz haqingizda. Siz esa jamoani qanday izlaysiz? Jamoa bir narsani haqiqatni gapirish kerak, men hamma joyda gapiraman. Jizzax davlat pedagogik universiteti jamoasi juda yaxshi ishlaydigan, lekin bitta tomon bor. Bu jamoani aldash kerak emas. Agar bu jamoani xodimlarini qandaydir rahbar etib aldansa yoki aldashga harakat qilsa, ular hammasini ko'rib turadi, bilib turadi. Aldashni, yolg'onni kechira olmaydilar. Mana biz mana ishlagan davrdagi asosiy maqsad rost bo'lsa ham bir narsaga salbiy xarakteristika berilsa yoki salbiy fikr berilsa ham rostini aytish kerak asoslangan. Mana shundagina ular shu ishi uchun jonini beradi. Shu Jizzax davlat pedagogika institutini o'sha paytdagi institut hududi cho'l bo'yiga o'xshayotgandi. Shu yerda ko'p stadionlar qurdik. Stadionlar ana shu professor o'qituvchilar, talabalarni hashar yo'lamadi. Ularning ota-onalari kelib, hech kim ularni majbur qilgani yo'q. Ana shu bolalarga kerakligi, shu talabalar uchun mana shu ish zarurligini to'g'ri tushuntirsa, hududda suv basseyni, suv havzasini ham qur. Bu ham hashar yo'li bilan qurilgan. Bular hammasi to'g'ri, aldamaslik kerak. Shuning uchun hozir ham Jizzax davlat pedagogika institutining jamoasi faol ishga qodir, yangiliklarga qodir. Hozir anchagina fan doktorlari yetishib chiqa boshladi. O'zining ilmiy kengashi bor. O'zining aspirantura, doktoranturalari ochildi. Bular hammasi ochilishi ilmiy salohiyat bor bo'lgani uchun, bo'lmasa bo'lmasdi bular. Ustoz, siz kimyo fanlari doktori, professorsiz va bu ish faoliyatingiz davomida nafaqat rahbarlik qilish, balki ilmiy ilmga qiziquvchi, ilm yo'lidan ketishni istagan, ilmiy daraja olishni istagan pedagoglarga bir rahnamolik qilish, ustozlik qilishni ham taqozo etadi-da. O'sha Jizzax davlat pedagogika institutidagi shogirdlaringizni qanday eslaysiz? Ularning ilmiy ishlarini qanday ruhlantirgansiz, qanday olib borgansiz? Mana va shunda shogirdlardan ana shu yerda hozir ilmiy ishlar prorektori bo'lib ishlayotgan G'ayrat, kafedra mudirlari Ochilova, yana u yerda ishlayotgan Ubaydullayev, undan keyin kasb ta'limi fakultetida ishlayotgan Meli Murtazay, bular hozir mana doktor fan doktori darajasiga yetishdi. Mana bular ishiga fidoiligi faqat bularga o'sha vaqtda ma'lumot hozir ham u darajada bo'lmasa ham hozir ham to'g'ri yo'l ko'rsata bilish kerak. Qaysi yo'ldan yurish kerakligi, to'g'ri maslahatni va berganda faqatgina maslahat emas, ozgina bo'lsa ham bir necha usulda buni qanday yechish mexanizmlarini ochib berish kerak edi. O'sha yo'ldan agar ochib bersa, o'sha yo'ldan yurmasa ham keyingi yo'lda o'zini yo'lini topishga bu asos bo'lib ularga xizmat qiladi. Ularni aytayapman, yana qayta gapiraman, to'g'ri yo'lni ko'rsatib, to'g'ri munosabatda bo'lsa, ular ishi uchun, universitet uchun, talaba uchun jonini beradi. Jizzax davlat pedagogika universiteti tashkil etilganligiga 50 yil to'layapti. 50 yil bu yarim asr, qisqa muddat emas. Va bu jarayonlarda siz bevosita ishtirok etgansiz va hozir ham kuzatuvchi sifatida chetdan qarab baho berishga harakat qilasiz-da, baribir o'zingiz faoliyat olib borgan joy. Bugun chetdan qarab universitet haqida qanday fikrlarni ayta olasiz? Ma'lumki, shakllanish davri mangachi bo'ldi. Men ishlagan davrda tiklanish davri bo'lsa, hozir u yuksalish davrida bo'lishi kerak. Yuksalish davrida ilmiy salohiyat bor, ilmiy baza bor. Chunki ishlashga sharoit bor. U xorisha biz ishlagan vaqtlarda 97-yillarda paxta problemasi bo'lardi. Professor o'qituvchilar talabalar o'qishdan tashqari vaqtda va boshqa qishloq xo'jalik ishlari, undan tashqari shahar hayotida ham tashkiliy ishlarda ishtirok etardi. Hozir unaqa narsalardan ozod. Faqat o'qish, ishlash uchun sharoit yaratilgan. Ma'lumki, hozir ular yuksalish yo'lida.
yükselişke kadem taşak geçişlerdir. Elbette bu, gelecekte bu hiç kaysa üniversiteden kem bulmagen, uzunu taşrif kağızı ege bugün üniversite buladı. Bana biz Çırçık Devlet Pedagog Üniversitesi'de pedagog talimli innovasyon klaster yo'lida strategik yo'nalishga o'rganamiz. Mana shu yo'nalishda hozir individual ta'lim ko'tayapmiz. Men o'ylaymanki, Jizzax Davlat Pedagog Universiteti ham shu yo'nalishda o'zlarining yo'llari bor, metodlar bilan ishlayapti va mana shu ta'lim sifatini oshirish, raqobatbardosh kadrlar tayyorlash uchun pedagog sohasini ilg'or yutuqlarini ta'limga joriy qilib, albatta bu ilmiy ish bilan o'quv jarayonini birgalikda bog'lab oborilsa, bu yuksalish yo'lidagi ildam qadamlardan biri bo'lib qolar edi. Ustoz, keling, suhbatimiz davomida bir qiziqarli voqealardan ham aytib bersiz. Aynan Jizzax davlat pedagogika institutida sodir bo'lgan, o'zingiz bevosita ishtirok etgan, mana universitet institut tarixiga oid bo'lgan bir ma'lumotlar sifatida. Bir professorimiz bor edi. Bu juda ko'p kitoblar yozgan edi. Shu kitoblarni olib ko'rganingizda hammasi Gretsiya mifologiyasiga bog'langan. Mana shularni nima qilib anglamasi grek tilini biz o'quv jarayoniga kirgizaylik deb nima qo'ygan. Men oldim. Keling, o'zbek tili, rus tilidagi, o'zbek tilidagi darslarni biz yaxshilab joyiga qo'yib olaylik, keyin grek tilini ana shundan keyin kiritamiz namunaviy darajaga yetganda. Ya'ni mana hodisalar juda ko'p bo'lgan, manalarni. Institutning moddiy texnika bazasini kuchaytirish. Institut professor o'qituvchilar yordam sifatida 500 gektar yerga biz fermer xo'jaligini tashkil qilganmiz. Bu Arnasoy tumanida, Do'stlik tumanida. Mana shu fermer xo'jalik yerlarini paxta, poliz, har xil qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishni qo'yib, ularning chiqqan mahsulotni professor o'qituvchilarga tarqatish qo'yilgandi. Ana shunda Arnasoyda qo'yilgan yerda bir fot o't odam bo'yidan baland o'sgan. Ana shu yerlarni tozalash uchun traktor orqasiga balon qo'yib, balonni yoqib yurayandik. Shu paytda shunchalik buni deydi ham ahmoqona, ham hech kim bo'lmaganki, bu balon traktorga urib ketishi mumkin edi. Olov. Ana shunaqa qilib yerni tozalagandik. Ana shu yerga paxta ekib, paxtamiz ana o'sha davrda nimasida 22-23 sentlar hosil bergan edi. Bu o'sha joy uchun yuqori hosil hisoblanardi. Ana shu yerda shu o'qituvchilarni, professor o'qituvchilarni yotib ishlashi, o'sha o'zi ishga fidoi bo'lib o'sha yerda ovqatsiz, joysiz yerlarda yotib qolgan holati bo'lgan edi. Mana shunaqa hodisalar bo'lgan. Mashlarning mehnati hisobiga ham reja bajarilgan, ham o'qituvchilarga qovun, tarvuz, qishloq xo'jalik mahsulotlari tarqatgan bizni. Va shu yetishtirgan paxta hisobiga oq moy, shuluxa va boshqa mahsulotlarni moli bor odamlarga moddiy yordam sifatida tarqatgan vaqtlarimiz ham bo'lgan. Oliy ta'lim muassasalarining darajasi ilmiy salohiyat bilan o'lchanadi va bugun o'z pedagoglik faoliyatini davom ettirayotgan va ilm yo'liga kirishni istayotgan pedagoglarga nima degan bo'lardingiz? Ilmning ahamiyati haqida fikrlaringizni ham bildirib o'tingiz. Ilmiy ahamiyat birinchi avvalambor Respublika prezidenti tomonidan 3-chi renessans, yangi O'zbekiston g'oyasi ilgari surildi. Mana shu 3-chi renessansga va yangi O'zbekistonni barpo qiluvchi mustaqil fikrga ega bo'lgan, kreativ fikrli oladigan mutaxassislar kerak. Mana shu mutaxassislarni tayyorlashda hozir respublika rahbariyati va pedagog xodimlarga qo'yayotgan talabi ham juda yuqori va shu bilan birga juda katta investitsiyalar, juda katta yordamlar berilyapti. Hamma sharoit va o'qituvchilarni o'quv yuklamalari kamaytirildi. O'qituvchilarni oyligi kamida kimdir agar hamma oladigan bo'lsa 4,5-5 baravarga. Agar boy qo'shimchalarini oladigan bo'lsa 10 baravargacha oshirildi ba'zi birlari.
professor o'qituvchilar ustama haqlarimdan birga 35 million kimlardir undan yuqori oylik olyapti. Bu hech qachon professor o'qituvchi bilan oylik olmagan. Mana shu oylikni olayotgan oilalariga yaratilgan sharoitga munosib javob berish kerak. Buning uchun shundaqa individual ta'limga o'tib chiqarayotgan mutaxassislar o'sha raqobatbardosh va zamon talabiga javob bera oladigan bo'lish kerak. Bu o'zini fikrimini, ishimini qo'yadigan masalan javob bera oladigan mutaxassis bo'lish kerak. Bugungi suhbatingiz uchun sizga rahmat aytamiz. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan, ishlaringiz ko'p bo'lishiga qaramasdan biz bilan suhbatni amalga oshirib, Jizzax davlat pedagogik universiteti tarixiga oid bo'lgan qimmatli ma'lumotlarni yetkazdingiz. Albatta, bizning asosiy tomoshabinlarimiz bu pedagoglar, talabalar, umuman universitet jamoasi. Ular albatta o'zlarini qiziqtirgan ma'lumotlarga ega bo'lishdi va Fidoilar loyihasi orqali hali siz kabi juda ham ko'plab fidoi ustozlar bilan suhbatlarni amalga oshiramiz. Katta rahmat. Rahmat sizga, sizlarga ham rahmat. Men o'zi oxirgi Jizzax davlat pedagogikimiz jamoasiga katta yutuqlar va jamoani har bir a'zosiga sog'lig'i salomatlik va oldimizga qo'ygan maqsadni birgalikda yetishda doim bir-birimizga yelkadosh bo'lib, hukumat, prezident talab qilayotgan talablarga javob bera oladigan kadr tayyorlab chiqarishga biz tantanali va'da beramiz.